Bosh prokuratura tomonidan tegishli vazirlik va idoralar mutaxassislaridan iborat ishchi guruh tuzilib, eshitishda nuqsoni bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan muassasalardagi ta'lim sifati, bolalarning salomatligi o'rganilmoqda. Qashqadaryodan muxbirimiz o'rganish jarayonlari haqida xabar qiladi. İşçi guruh tomonidan ixtisoslashgan muassasalardagi ta'lim sifatini o'rganish bilan birga bolalarning salomatligi, ularni sog'lomlashtirish va davolash ishlariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan Qashqadaryo viloyatidagi 17 sonli imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan muassasada ta'lim olayotgan bolalar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularning salomatligini yaxshilashga yo'naltirilgan tavsiyalar berildi. Ertalab boshlangan tibbiy ko'rik mobaynida 25 nafar bola joylarimiz ko'rikdan o'tishdi va ular orasidan 5 nafarning eshitishi borligi aniqlanib, shu joyning o'zida ularga eshituv moslamalari topshirildi. Prokuratura tomonidan ishchi guruh tuzilib, mashindoq amaliy yordam aparat berilibdi, mashindoq. Xursandman, juda ham xursandman. Bundan tashqari muassasada o'quvchilarni psixologik jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularning rivojlanishiga to'sqinlik qilayotgan omillarni aniqlash maqsadida professional psixologik yordam ko'rsatish xonasi tashkil etildi. Qashqadaryo viloyatida joylashgan 17-sonli shu imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashgan ta'lim muassasalarida ishchi guruh o'z ishini boshlagan. Birinchi o'rinda bolalarni sog'lomlashtirish maqsadida ularni tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlari hozir olib borilmoqda. Tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan bolalarda eshitish moslamalariga ehtiyoj borlari aniqlanmoqda. Ularga mana joyida eshitish moslamalari yetkazib berdik. Bundan tashqari shu bu toifadagi bolalarga o'sha o'z vaqtida malakali psixologik yordam ko'rsatish maqsadida alohida psixologik xonalar ham tashkil qilib berdik. Qolaversa mana o'tgan o'quv yilida muassasani muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarga, bitiruvchilarga attestatlar topshirildi. Bosh prokuratura tomonidan tashkil etilgan ishchi guruh asosiy maqsadi o'rganish davomida aniqlangan barcha kamchiliklarni joyida bartaraf etishga qaratilgan. Bu kabi tadbirlar butun respublikamiz bo'yicha hozir yo'lga qo'yilgan. O'z navbatida ishchi guruhning malakali mutaxassislari tomonidan muassasaning pedagog va tarbiyachilar uchun alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalar bilan ishlashda ahamiyat beriladigan masalalarga bag'ishlangan seminar-treninglar o'tkazildi. Tadbir yakunida o'tgan o'quv yilini muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilarga attestatlar topshirildi.